Bitta mashinani hamma yo'g'i tengdaligi go'zal bo'lishi mumkinmi? Faqat salonni maqtaverasiz ekanda deyishinglar mumkin. Lekin bu safar ham salon juda go'zal. Go'zal rul, go'zal приборка, go'zal multimedia. Климат-контроль da alohida ekrani bor. Подогрев сидений ikkov tarafda ham bor. Ikkita katta подстаканник bor. Undan tashqari kalit solgani alohida joy bor. Беспроводной зарядка yo'q. Зато uni o'rniga ikkita прикуриватель bor. Бардачок tizzangizni yaralamaydi. 433 litr sig'imga ega kattakon багажник. 18 размер li Black Starlar va Trackerdan o'g'irlangan порог. 133 ta ot kuchiga ega 1.6 litrli turbomotor. 2023 yil ishlab chiqarilgan Kia Seltos. Narxi 25 ming AQSh dollari. Qiziqqanlar shu nomerga murojaat qilinglar.